Ikkita trekkerimizga ham hammasi original qilib запчасть qo'yib berdik. Bu trekkerimizga 60 talik balon, bunisiga esa 48 talik Atker degan eng brend balon, bilasizlar. Kranlar hammasi original bo'lgan, ikkalasi ham. Umuman утечка, hid, pit bunaqa narsalar muammo bo'lmaydi. Mijozimizni xohishlariga qarab ikkalasiga ham Italiya va Polsha запчасть laridan yig'ib berganmiz. Original ejektorlari har bir porshanga alohida-alohida qilib, многоразовый filtr Polshaniki, итальянский reduktor. Bilasizlar, hamma shlangalari Polshaniki bo'ladi. Ya'ni suvida ham qotib qolib, motorga hech qanday xavf tug'dirmaydi. Bu mashinamizni ham запчасть larini hozir tanishtirib o'tamiz. Bu mashinamizni oldiga ham итальянский reduktor qo'ydik. Faqat форсунка si italyaniki. Shlankalar har doimgidek hammasi Polsha bo'lgan, kompyuteri ham Polsha bo'lgan.